Assalomu alaykum, assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz meni kuzatib turayotgan muxlislar. Men sizlarga bir yangilik yetkazib qo'ymoqchi bo'lib bu videoni olyapman. Men Moskvada, Moskovskiy oblastda patent olib, yaqin bir oshnalarim bilan ishlab, netib yurib, skladlarda yurib, yangi yil bo'layotgan munosabati bilan Rossiyalarda ish to'xtab, tormoz bo'lishini munosabati bilan 30-dekabr kuni avtobus yo'q, zakaz qilib kelib, boshqa Rossiyaning oblastiga ketvoradizam, zakaz qilib boshqa bir avtobuslar yo'q. BlaBlaCar degan prilojeniya bor, bilsanglar. Rossiyada zakaz qilib bitta mashinani topib metroda yetib kelgan. Belgorodskiy oblast Novi Oskol shahriga. Bu yerda faqat kina meni bilishim bo'yicha tovuq fabrika, shakar zavod, keyin Mirator degan katta bir shu fabrikalar bor. Sex, sklad, zavod deydimi, nima deydimi bilmayman. Ish qilib shu 3 xil men bilganim katta katta ishxona bo'lsa kerak, shu joylar xolos. Boshqa bir men bilgan joy yo'q bu shaharda. Endi ba'zi Moskva, Peter chali emas. Demoqchi bo'lganim, mana 30-noyabr kuni kelib, Praznichniy dni deb qo'yadi bularni, 8-dekabrgacha umuman Melisaxona yo Palisetskiy adder bir registratsiya qilay desangiz, bir imkoniyat yo'q. Nimaga desangiz, uzi ishlamaydi. Bu yerda ishlamaydi. 8-dekabrgacha kutib turish kerakda faqat. Kutdim ham deylik, kutdim 8-dekabrgacha kutib. 9-dan ishlaymiz dedi. Xo'p dedim. 9-kuni chiqdi. 9-kuni chiqib, bir narsalar bo'lib ketdi. 12-kungacha hali bir narsani, bir registratsiyani olib topshirilgan olganim yo'q. 13-kuni registratsiya qilib olibman zo'rg'atdi. O'zi Moskvada 1 kunda qilib beradi registratsiyani. Rasa oshib ketsa 2 kun yo 3 kun vaqt ketadi. Hozir men 9'dan işleyen bolsa 9, 10, 11, 12, 13. 13. günü registrasyon kıldım mı, 12. günü kıldım mı, 4 gün, 5 gün. Mas, halde hep ben oldum, doğru halde hep esim gibi düşme yaptı, ucuma yaptı. Başka kellem işlemek oldu. 6 gün vakti gitti registrasyon. Bir dona registrasyon kalıştı için 6 gün vaktim gitti. Bazım hemen yani Belgrad. Belgrad'dan hazır. Belgrad. Novi Oskol Belgorodskiy oblast shaharda ham emasman, bir rayon joyida man. Endi demoqchi bo'lganim, poliklinika, meditsinskiy zaklyuchenie kerak bo'ladi, bilsanglar. Moskvaga borgan bo'lsanglar, faqat saharga bor, FMS shunda kirasiz, hamma yoqdan bitta zdaniyani o'zida o'tib chiqasiz, to'g'rimi? Bu yerda unaqa emas ekan, bu yerda bitta banisaga borasiz. Taksi zakaz qilib Melisaxona Addenni barmoq izi oladigan joy Addenni, imtihon topshirasiz rus tilidan Addenni, yana boshqa joyga borasiz. Mana shu Moskvadagi sahri va juda bir zo'r ko'rinib bo'lgan joy ekan deb o'yladim men. Lekin qashqa ketmaydi ekan ba. Bugun mana uzi 17-chi chislo bo'lsa 30-chi kuni kelgan bo'lsam, hali bir mana 15 kun, 20 kun bo'lib qoladi deyapti. Mana uyda chiqyapman, kelyapman, boryapman. Bugun ham poliklinikaga bordim. Hali bitta qon topshirib kelgandim 2 kun avval. Bugun mazodi javob chiqish kerak edi. Koronavirusni rezultati hali ham bor ekan bu yerda. Chiqish kerak edi, hali ham kelmayapti. Mashinada olib kelar ekan uni shahardan. Demoqchiman, umuman qiyin ekan boshqa viloyatlar, aynan Belgrad
maslahat ekin yoki yo umuman bir samara pamani boshqa joylarni bilmadimu, lekin bir qanaqadir bir boshqacha joyga kelib qolganga o'xshayapmanda to'g'risi. Shu narsani bir aytdim, men video qildim hozir. Kimga qiziq, kimga qiziqmas bu narsa. Endi qiziq odam ko'rayotgan. Shu, lekin boshqa gapim yo'q. Kim ko'rayotgan bo'lsa, hammaga salom. Hech kimga bir yomonlik, bir haligindagi maqsadi emas, bir foyda bo'lsin yoki bir shuni bilib qo'ygan narsa, bir zarari yo'q hech kimga deb o'ylaymanda. Shu. Endi dokumentlarni tezroq qilib olib, maqsad tezroq ishga chiqib, ishni boshlab, uyga pul jo'natib, tezroq rejimga tushib olishda bu Rossiyaga kelgan odamni fikri shu faqat. Men bilmayman endi kim qayerda turib olib, hozir qanaqa fikrda bo'ladi. Men masalan o'zimni fikrimni aytayapman. Masalan o'zimni fikrimni aytayapman. Meni fikrim shu. Endi bozori bor bu yerda. Bozor kim nos chekadi, kim sigaret chekadi. Sigaret chekadigan odam to'g'ri magnitga shunday kirib, petrolchikaga kiradi, ovoladi, to'g'ri. Lekin nos chekadigan odam na bir nos yo'q bo'lsa bu yerda. Nos bo'lsa ham u palon pul. 1300 rublga kim nos oladi 1 kilo? Men nima qilaman bitta o'zim 1 kilo nos olib? Mincha paketchani sotmayapman. Endi hayronman to'g'risida, har bitta narsani aytadigan bo'lsam hozir minus olib ketadi, minus. Hammaga salom. Uylanganman. Bitta farzandim bor. Hozir bog'chaga borib, olib kelishim kerak. Keyingi ko'rsatuvlar kommentariyada kutib olaman. Qanaqa nima bir nimani bilmasanglar yoki men bilgan narsam bo'lsa bemalol men aytib beraman. Hecham haligi ochiq oydin, hech narsani yashirmayman. Qo'ldan kelgancha bilgan narsam bo'lsa aytib beraman. Foydam tegsa men minnatdorman. Men endi har narsani qiyinchiligi bo'yicha men bilmayman, ish qilib shu endi musofir bo'lmaguncha musulmonchilikni azobi qiyinmi? Musulmon bo'lmaydimi? Shunaqa gaplar ham bor. Endi ajini ham kavlanglar endi hozir. To'g'ri aytolmadi deb hazillashyapman. Bo'pti, mayli. Keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha xayr. Bo'ldimi? Syomka? Hey! Siyonkalar jarayonini o'tkazib oldik tinchgina. Futbolga beringlar, sizdan beringlar.